Pascal, azizler. Hozir endi tug'ilgan kun bo'libdi. Bizni va Abdulla bilan ketdik. Ravon umr yo'llarim. Lekin sevgi desa eng avvalo dada degan so'zdan boshlagan. Har doim nima desak xop degan ishlari. Shu farzandlarimga bo'lsin deb har doim shu sovuni sovuq bilmay, issiqni issiq bilmay sizlarni mana shu paytgacha yetkazdilar-da. Assalomu alaykum. Azizlar, hozir endi tug'ilgan kun bo'libdi. Bizni va Abdulla bilan Yurakman davrim surib, dadam soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungun so'llarim, gul yetar qo'llarim, dadam soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadam Tiriklik davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannat, dadamni soyasida, qizil nikoh soqolli, nuroniy so'zi bolli, men bir xalqon misol, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yasadim hech so'nmadi, dadamni soyasida. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Bugungi tavallud kuningiz bilan tabriklaymiz deb hamma tug'ilgan kunni shunaqa boshlayerdim. Lekin bugungi shunaqa bo'lmaydi. Ada? Bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bizani umrimizga, bizani vaqtimizga sog'-salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana har doim men borsam, nima deyman, muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. To'g'ri, muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. Lekin sevgi desa, eng avvalo dada degan so'zdan boshlagin. Dada joningning foydalariga joning to'shagin. Mehr desa, dadadek tamom. Mehr undan andoza olgan.
farzandim deb ovora har on go'yo unga sehrgar bo'lgan. Men dadamni shunday bilaman. Saxiylikda dengiz yuragi. Balki shuning uchunmi deyman bizning armon bo'lmagan tilagi. Siz eng yaxshi dada bo'ldingiz. Yo'q. Siz eng zo'r dada bo'ldingiz. Sizga loyiq farzandmanmi? Doim yonimda tog'im bo'lib turdingiz. Sizga borim bera olamanmi? Tog'imdirsiz. Bor bo'ling doim. Onam bilan yuzlarga kiling. Panohida asrasin Xudoyim. Yetaklashib Makkaga boring. Atajon, sizga kattakon rahmat. Shunchalik bizani shu paytgacha yetib keldingiz. Har doim nimadir. Har doim nimadir xop deganlar. Shu farzandlarimga bo'lsin deb har doim shu sovuni sovuq bilmay, issiqni issiq bilmay ishladingiz. Ana shu paytgacha yetib keldingiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Sizni qattiq yaxshi ko'raman. Doim o'qishlarni bitirib, xalqning nazarida bo'lib, bitta ustol usturli nimasida egasi. Egasi.